dtm -e, mavzulashtirilgan testla to'plami kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari mavzusi ikkinchi test qaysi molekula tarkibidagi elementlar sonining atomlar soniga nisbati birga ga teng debdi. Xo'p. demak har bitta variantga qarab chiqamiz nechta element bor va nechta atom bor masalan a variantga alyuminiy fosfat berilgan bu yerda 3 ta element bor alyuminiy elementi birinchisi demak birinchisi alyuminiy elementi ikkinchisi fosfor elementi va kislorod elementi demak elementlar soni uchta atomlar sonichi to'rtta kislorod bor to'rtta kislorod atomi bor va bitta fosfor beshta bo'ladi va bitta aлyюминиy oltita demak bu uchga olti degani birga ikki nisbat degani bu birga uch bo'lmaydi a javob xato b javobga qaraymiz temir 2 nitrat berilgan demak temir yana 3 2. bu yerda 3 ta atom bor temir azot va kislorod at, atom emas element bor 3 ta element bor temir elementi azot elementi va kislorod elementi atomlar soni nechta demak elementlar soni 3 ta. mana bu nitrat qoldig'ida bitta azot 3 ta kislorod 4 ta atom bor 2 ga ko'paytirsam mana shu nitrat qoldig'idan 2 ta ikkita 2 ga ko'paytirsam agar 8 ta bo'ladi va bitta temir bilan 9 ta atom bo'ladi nisbat esa birga uch bu to'g'ri keladi b javob va s javobga qaraymiz kalsiy gidro demak ha bu fosfit kislotani qoldig'i ya'ni h 3 po 3 bo'lgan va bu gidro deb aytilmaydi chunki o'zi ikki asosli kislota o'sha uchun kalsiy fosfit deyiladi bo'ldi vodorod bo'lsa ham bu, bu gidro emas chunki bunda o'zi ikkita vodorodi almashina oladi bitta vodorod almashina olmaydi o'shang uchun o'rta tuzday nomlanadi kalsiy fosfit ko'rinishida nomlanadi atomlar soni demak elementlar soni to'rtta bunda demak kalsiy bor vodorod bor fosfor bor va kislorod bor demak to'rtta element bor atomlar soni esa uchta kislorod bitta fosfor to'rtta bitta vodorod beshta kalsiy bilan oltita demak nisbat birga bir yarim bo'ladi va bu ham to'g'ri kelmaydi bizaga va oxirgisi d ga qaraymiz mis sulfat berilgan mis sulfat ho'p mis sulfatda uchta element bor mis oltin gugurt va kislorod uchta element bor va atomlar soni to'rtta kislorod bitta oltin yugurt beshta va bitta mis bilan oltita bu yerda nisbat 1 ga 2. o'sha uchun to'g'ri kelmaydi to'g'ri javob esa b bo'ladi demak b javob to'g'ri